Telegramga video reklama jo'natishni ko'ramiz. Bu juda oson. Bitta tur yasab olamiz. Tailand qilamiz. Rasm qo'yib olamiz. Ссылкасini ko'chiramiz. Va Instagramdan xohlagan video, mana shu videoni, buni ham ссылкасini ko'chiramiz. Videoni qo'yamiz. Demak, mana shu video ekan, pp. Копировать ссылка. Narxini qo'yamiz. Aviabilet, mehmonxona, betlarni to'g'ri olib chiqsanglar bo'ladi. Создать. Videoni skachat qilib oldi. Mana tayyor. Narxlari, logotip, qatga, uchish sanalari hammasi. Buni serverga bitta обработка qilamiz. Bu hozir montaj qilyapti. Shu yozuvlarni hammasini videoga qo'yib beryapti. Montaj tayyor mana. И отправить видео в Telegram. Montaj tayyorladi. Buni shablonlarni o'zingiz o'zgartirsanglar bo'ladi. Video ketdi. Mana video tushdi уже. Reklama tayyor. Yozuvlari bilan hamma narsasi birpasda tayyor bo'ldi. Tagida описаниялari ham tayyor. Buni o'zingiz xohlagancha o'zgartirib olsanglar bo'ladi.